Matiz so'raganlarga 2 million. Bu простой mi? Bir. Простой, простой. Bitta eshikda bor, keyin bir ikkita пятно. Aka, hormang. Hali benzinda ham, aka, yursa bo'laveradigan. Benzinda yur. Краска si qayerda deyapsiz? Расход i. Bor, keyin bir ikkita пятно. Bir ikkita eshikda bor. Bitta eshikda bor, bir ikkita nimasida bor deyapti. Bir ikkita. Yuradigan deganim, aka, hozir ko'p yurardim. Hozir, ha? Hozirgi kunda benzin. Nechi pul deyapsiz? Metallar ham endi o'chiribdi. Ha, nechi pul deyapsiz? 3,5 mingdan tushib beramiz. Yili nechi edi? 10. Yurganichi? 384 ming. 384 ming. 384 ming. Holati. Tirikchilikdami? Nechi pul bilan foyda chiqadi? O'zimiz shuning ichidamiz. Nechi pul oxirini ayting. Buncha bilan foyda. 3dan tepasida bo'ladi endi. 3 dan tepasi. Yo'q, 3dan pastda bo'lmaydi. Qimmat aytyapsiz. Nechi nomeringiz? 91lik. 91lik. 111 111 85 59. 85 59. Qatta mashinasi? Bu Arshniki. Arsitniki. O'zingiz ham Arsitdansiz? Yo Qal'achadanmi? Ha? Qoratepadan. Yozyovondanmisiz? Qoyil. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Bu pozitsiyasi qanaqa edi ekan? Ha, мясорубка variant ekan.